makonida lomakonson, endi qaydin izlagaydurmen. Fig'onim kimga aytib, kimga sendin so'zlagaydurmen. Birovlar motamida ohu faryod aylagan erdim. Sening uchun ey g'aribim, ichimdin bo'zlagaydurmen. Necha kunki yo'q oromim, kelolmayman hushimga. Onajonim kechalari kirib chiqar tushimga. Qo'llarida oq yelpig'ich oy nurida yarqirar. Kela qolgin o'lam deya qoshlariga chaqirar. Keltirarlar goho beshik, ko'zlarida hayajon. Yotar payting bo'ldi-ku der, kela qolgin bolajon. Qaylargadir yuguraman, fig'onimdan chiqardut, yig'lama deb qo'llarimga. Tutqizarlar so'q tovut. Tomda ruhsiz ko'z ochaman, qovurilar tanda jon. Onajonim bunday qilma onajon. Axir o'zing der eding-ku, silab o'ksik boshimni, endi senga bersin umrim, senga bersin yoshimni. Afsus, o'zing erta ketding olamdan. Ukalarim bag'rim ezar, ajraldik deb onamdan. Bevaqt xazon bo'lmay har kim yashab o'tsin dunyoda. Onajonim har kim oshab o'tsin dunyoda. Garchi fano har kimsaga azaliy bir qismatdir, lekin ona tiriklik ham bilsang yarim hikmatdir. Tushlarimda mayli boshim, silab turgin onajon. Qolganlarga endi umr, tilab turgin onajon. U kun chetda oh chekardim. G'ussalarning dastidan sen otamga pul beribsan, yostig'ingni ostidan. Aytibsanki, onasizlik kelmasin hech o'yiga, sarf qilingiz menga emas, Abdullaning to'yiga. Oh, o'g'linga sen shafqatni bilarding-ku onajon. Bundan ko'ra bag'rim o'ysang bo'lardi-ku onajon. Zarragina rahim etgani sabring menga yo'qmidi? Onajonim, bundan o'zga jabring menga yo'qmidi? Yo'qmidi hech o'zga gaping? Nola qilib so'ylasang, nahot ona, so'nggi dam ham farzandingni o'ylasang. Axir orzu qochib ketmas. Bitkizar ko'triklar, onajonim bir kunini o'tkazar ko'triklar. Unutilar, g'ussalar ham, orzular ham cho'zar bo'y, balki bir kun sen aytgandek bo'lar to'y. Balki sening qabring uzra ko'karganda gulchechak ostonangga qadam qo'yar sen istagan kelinchak. Kimdir uning yo'llariga balki gullar sochadi, balki Munis opajonim keldi quchoq ochadi. Balki do'stlar orasida kamim bo'lmas hech qachon, lekin seni o'sha onda qaydan topay onajon? Esimdadir. Titrar edim g'amgin bolish bastida, kitobimni ko'rdim nogoh boshginangning ostida. Toshday qotdim o'sha onda. Bor toqatdan ayrildim. Shoir o'g'lim deding menga, sekingina qayrilib. Onajonim, so'nggi bor menga nafas qilding u zamon. Shoir bo'lgin deya balki havas qilding u zamon. Onajonim,
balki men ham bir kun shafqat to'larman. Balki men ham aytganingdek bir kun shoir bo'larman. Kuylay desam hurmatingni ushbu kunda tilim lol. Balki faqat shu sababli shoir bo'lsam ehtimol. Balki sarson arosatda qolib ketmas bu tanim. Kamolimni ko'rar balkim yurtim, ona vatanim. Payti kelib to'lar bir kun paymoni ham beomon. Kuzatarlar meni ham so'ng senga tomon, sen tomon. Balki u kun boshim uzra do'stlar bosh ham egadir. O'sha damgi iqbolim ham onajonim sengadir. Dilda neki jur'atim bor, dilda neki hayajon. Bari senga bo'lsin onajon. Senga bo'lsin bor hayotim, nomim, shonim bir yo'la. Xotirangga ushbu she'rni yozdi o'g'ling Abdulla. Mana men keldim. Yana bahor keldi onajon. Esingizdami? Bahor kelishi bilan nabiralaringiz olib kelgan boychechaklarni yuz ko'zingizga surib omonlik, somonlik qilardingiz. Bugun o'zingizni ustingizdan boychechak olib chiqdi. Onajon, esingizdami siz ukamga alla aytardingiz? Men esa ana shu allaning ohangiga mast bo'lib uxlab qolardim. Onajon, nima qilay? Alla aytib beraymi? Qabringizni silab qo'ysam orom olasizmi onajon? Ko'kda yulduz uchsa nogahon. Bitti derlar qaysi bir taqdir. Bunday g'amni ko'tarmoq oson. Bu ehtimol bizlar haqdadir. Ba'zi tunlar ko'kka tikib ko'z, eslab deyman onamni shu on. Ona ketsa, yulduz-ku yulduz. Qulab tushsa, arziydi osmon. O'tgan onalarimizni oxiratlari obod.